shoshilib ketayotgandim, yo'l kiram qolib ketibdi-da, uyda esimdan chiqib qolibdi. Shoshilib 5 ming so'm yordam qilamiz, iltimos. Shoshilganimda qolib ketibdi-da uyda. Rahmat. Xolajon, bitta savolim bor-da. Nega shunchalik o'zingiz qiynalib menga yordam berasiz? O'zim ko'nglimdan chiqarib qo'yibman. O'zim qiynalganman. Ma'lum qiynalganlarga yordam beraman. Xolajon, bu pulingizni olib qo'ying. Hozir men sizga pulingizni 100 barobar qilib qaytarib bermoqchiman. Pulni ham sizga oling. Siz menga yordam berganingiz uchun men sizga yana qaytib yordam beraman, xolajon. Shukr qilasiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Stressdan topgan tikilasizga birik ketdi. Xolajon. Biz Allohdan qaysin. Nimakin yirtgan bu jazoyatingizga yetdi. Biroz tutdim shu otalarning quvvatini, ayniqsa onajonning izi qiydimi? Xo'p bo'ladi, rahmat. Rahmat sizga. Rahmat.